Darhaqiqat bugungi kunda soha jon kuyarlariga bo'lgan talab tobora ortib bormoqda. Shu o'rinda dasturimizni e'lon bilan davom ettiramiz. Tibbiyot xodimlari ishga qabul qilinadi. Sog'liqni saqlash vazirligi Toshkent viloyati Zangiota tumani ixtisoslashtirilgan ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasiga quyidagi mutaxassisliklar bo'yicha ishga taklif etadi. Shifokor, anesteziolog, reanimatolog, infeksionist, epidemiolog, vrach, laborant, vrach, rentgenolog va boshqa barcha mutaxassisliklar bo'yicha shifokorlar, hamshiralar, reanimatsiya hamshirasi, palata hamshirasi va boshqa barcha yo'nalishlar bo'yicha o'rta tibbiyot xodimlari, kichik tibbiyot xodimlari ishga qabul qilinadi. Shuningdek, e'londa 14 kunlik ish faoliyati uchun ish haqqi joyida berilishi aytilgan va quyidagi telefonlar orqali bu haqda batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Shu kunlarda tibbiy birlashmalar hovlisi aholi bilan gavjum. Kimdir o'zining sog'lig'idan shikoyat qilib kelgan bo'lsa, yana kimdir oila a'zosidan birini olib kelgan. Bir so'z bilan aytganda, shifokorlardan dardiga shifo izlagan. Xullas, aynan mana shu bo'g'inda aholiga samarali va vaqtida xizmat ko'rsatilsa, 103 raqamli tez tibbiy yordamga bosim qisqaradi va aholi orasida sarosima yuzaga kelishining oldi olinadi. Poytaxtimizdagi 3-tepa tumanida joylashgan 23-chi oilaviy poliklinika hududdagi 9 mahallaga xizmat ko'rsatadi. 22 hududga 19 nafar umum amaliyot shifokori biriktirilgan. Mobil guruhida esa 10 nafar mutaxassis faoliyat olib bormoqda. Mobil guruh tashkil topganda 23-chi oilaviy poliklinikamizda 12 soat davomida aholiga unumli sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilyapti. Mana bugundan boshlab 24 soat davomida ish faoliyatimiz boshlandi. Qo'shimcha tarzda yana 2 ta mashina yordam sifatida berildi. Bu ishimizning unumdorligini oshirish maqsadida. Ma'lumot berilishi mobil guruhiga aholidan noo'rin murojaatlar ham kelib tushmoqda. Bu aloqada bo'lib turgan xodimlarning vaqtini olsa, yana bir tomoni bemorlar bilan ulanishni kechiktirmoqda. Bu murojaatlarning ichida bizda temperaturamiz yo'q, shamollash alomatlari yo'q, lekin bizdan COVID tahlili uchun analiz olishingizni so'rayman degan murojaatlar ham bo'lyapti. Bizni kasallik bizda haqiqatan ham 39-40 ismi bilan kasallangan bemorlarimiz bor. Ulardan tahlil olishimizni o'rniga bizda hech qanaqa alomat belgilari sezilmagan, COVID alomatlari belgilari sezilmagan bemorlar bizga murojaat qilib, bizdan ham analiz olinglar deb telefon qilishyapti. Telefonni band qilib, haqiqatan kasal bo'lgan bemorlarni vaqtini olishyapti. Shu kunlarda mobil guruh a'zolari nafaqat virusga shubhaga olinganlar, balki yosh bolasi, qariyasi bor oilalar bilan ham muloqotni yo'lga qo'yishgan. Aytingchi, ertalabdan soat 8 dan buyon qancha chaqiruv qabul qildingiz? Bizda hozir 44 ta chaqiriqqa javob berdik. Qabul qildik 44 ta chaqiruv. Mana yana navbatdagi qo'ng'irog'imiz amalga oshirilyapti. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Temperaturalar chiqyapti. Necha bo'yapti temperaturalari? Onamga mobil guruhi shifokorlari borib tavsiyalar berib ko'rib kelishadi. Sizlar hozir aloqada bo'lib turinglar shu xona shu nomer bo'yicha, xo'p? Poliklinikaning yuqumli kasalliklar shifokorining aytishicha, hozirda COVID-ga chalinganlar 120 nafarni tashkil qilmoqda. Ularning 56 nafari uyda davolanmoqda. Hozir simptomsiz kechayotgan shu kasalliklarimiz ham bor, yengil darajada o'tyapti. Virusga qarshi dori-darmonlarni qo'llamoqdamiz. Bitta xonada shu bemor o'tiradi, izolyatsiyada va o'sha xonalarni har 2 soatda shamollatib turadi. Maska taqishni buyuryapmiz. Oilada shu yosh bolalari bo'lsa, ularga biz u virusga qarshi preparatlarni tavsiya qilamiz. O'zini kuzatgan bemorlarda bizda tanani haroratini ko'tarilishi kuzatilyapti, keyin yo'tal, nafas siqishi kuzatilyapti. Idish tovoqlarni dezinfeksiyalash, alohidalash va ko'p suyuqlik ichish bemorlarga tavsiya qilgan bo'lardik. Hech kim va hech bir joy havo tomchisi orqali yuqadigan va tez tarqalishi xavfi bo'lgan mazkur epidemiyadan xoli emas. Shunday ekan, e'tiborliroq bo'laylik.